kompaniyada hamma kelgan va ketgan xodimlarning bazasini shakllantirishga harakat qilish kerak. Har qanday ketgan xodimni sababini yozib qo'ygan bo'lish kerak. Misol uchun, nima? Qizil bilan ketdi. Qizil bilan ketdi degani juda ham grubiy narushenara qildida ketdi u. Qizil atmetka qilib qo'yish kerak. HR o'zgardi, rahbar o'zgardi, menejer o'zgarganda u xodim yana qaytib kelishi mumkin. A yangi HR shunday bazaga keldi, shu xodim kelgan bo'lsa qizil kartochka bilan kelgan bo'lsa hayotda olmaslik kerak. Chunki bir narsa qilgan bo'lsa qaytadan shu ishni qilish imkoniyati ko'p. Endi sariq bilan ketdi degani 50-50. Xohlasa oladi, xohlasa olmaydi. Misol uchun grubiy narushenya bilan ketmadi-yu kasal bo'lib qoldi. Endi yashil bilan ketganlar eng zo'r ishchilar, lekin o'ziga bog'liq bo'lmagan holatda siz ushab tura olmaganingizdan ketdi. Oyligini yaxshi bera olmadingiz. Yaxshi partner qila olmadingiz. Uni nima? Ushab qolishga imkoniyatingiz bo'lmadi sizda. Majbur bo'ldingiz u ketishiga. Siz kichkinalik qildingiz, u ketdi. Ana shuni yashil qilib qo'yish kerak. Nega? Lyuboy payt qatligini olishingiz kerak. Siraz olishingiz kerak. Kichkina paytida bilmasligi mumkin, lekin katta kompaniya, kattaroq bo'lgan sari maksimal mana shu instrumentlar yordam beradi.